barcha barchaga tuz bo'lmasalar yangi epizodimga xush kelibsizlar. Xo'p, bugungi epizodda men sal boshqacha, ya'ni boshqa davlatga fokus qarataman, ya'ni Malayziyaga. Malayziya to'g'risida o'zim bilgan faktlarni, Malayziyada yashash, ishlash to'g'risida bilgan ma'lumotlarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman, chunki Malayziyada 3 yildan oshuncha yashaganman. Agar qiziq bo'lsa, qani men bilan qolinglar, xudo xolasa o'zingizlar uchun kerakli ma'lumotlarni Malayziya to'g'risida bilib olasizlar. Boshladik. Xo'p, shaxsiy o'zimga kelib tushgan savollardan boshlasam, qaysi universitetda o'qigansiz degan savolni berishgan Instagramda. Men Limcoquin University of Creative Technology to'liq nomi shunaqa, shu universitetda o'qiganman. Bu Cyberjaya degan shahrida joylashgan. Putrajaya degan shahri bor. U ani hokimiyat hamma zdaniyalar ushatdi. Yonida Cyberjaya juda ham tinch, juda ham chiroyli, udobni yashash uchun hamma sharoitlari bor. Yangi qurilayotgan garadok. O'sha yerda o'qiganman Cyberjaya. Kontraktlari universitet, men kino sohasida o'qiganman, digital film. Shu kontraktlari 4,5 ming edi menikini. Endi u yoqda masalan tanlayotgan sohangizga qarab o'zgarib boradi kontrakt narxlari. Masalan, meditsina qimmatroq, arxitektura undan ham qimmat bo'lishi yoki arzon bo'lishi mumkin. Biznes undan arzon bo'lishi mumkin. O'shanga qarab oldin aytib bo'lmaydi, masalan, men hozir 4,5 ming dollarman men kontraktlarim. Demak, 4,5 ming ekan mavjudlik o'qishlar yo'q. Bu yo'nalishingizga qarab o'zgarib boradi. Xo'p, yana ko'p berilgan savollardan Malayziyada qanaqa yo'nalishlar bor? Malayziyada xohlagan yo'nalishingizni topishingiz mumkin o'qish uchun. O'sha biznesidan tortib, musiqaga qadar, musiqa yo'nalishiga qadar topishingiz bo'ladi. Xo'p, yashash sharoitlari qanaqa degan savollar ham ko'p kelgan. Malayziyada yashash prosta Malayziya yashash uchun dahshat bo'ladi. O'qish uchun ham zo'r. Qanaqa ma'noda? Masalan, Yevropada yurganlar, Yevropada yashaganlar, bitta Malayziyaga kelsin-da, solishtirsin. Vashi boshqa sharoit bor. Men o'zim birinchi Malayziyada yashab, keyin Yevropaga ketganman. Shuning uchun Yevropaga boraman-da, uy arendaga olaman, buni qariman, deyman, Malayziya bilan taqqoslab bo'lmaydi bor Yevropani. O'sha yashash sharoiti. Endi Yevropa Yevropa o'z nomi bilan. No, anu studentlar yashash anaqasi sharoiti bo'yicha Malayziya zo'r. Misol uchun ikki xonali uyda 3ta student turganmiz. Uy high-tech dizayn, hamma narsa bor, televizor, Wi-Fi, anu eng so'nggi rusumdagi jihozlar xullas. Hammasi. Bassein bor. Tomda bassein bo'lar, tom ichida bassein, trenajyorni zal tekingi. Anaqa dush bor. Ana shu trenajyor zali o'zining dushlari bor. Stol tennisi, kort tennis, futbol o'ynaydigan joyi, daje saunasiga cho'n boradi bor. Mayashiydigan joyi, Sky Park deylardi. Vabshe dahshat sharoitlar. Yevropada u faqat 5 yulduzli otellarda bo'lishi mumkin. Tomlarda bassein yoki trenajyorchi nimadirlar, u faqat tomda, Amerika tomda u qimmat otellarda bo'lishi mumkin. Ammo Malayziyada oddiy studentlar yashaydigan joy shunaqa edi. Yo'q, masalan, 8-chi etajda tomda har xil. Malayziya endi Malayziyada bitta anaqa bor, qonun bor, bassein bo'lmasa hech qanaqa zdaniya pachti bo'lmaydi. Qatta zidaniya bor, o'sha yerda basseyni bor. Yo'q, pastida, yo'q, 8-chi, 9-chi, 10-chi etajimi, ani parkovka tugaydi, keyin turar joy anaqasi boshlanadi, o'sha anaqasidami etajdami yo'q, tomdan bo'lishi shart. Rasa sog'indim bor, boshida rasa ko'p cho'milib anaqa qilganmiz, o'sha odamni ham anaqa bo'lar ekan, o'sha nima deydi, moslashgandan keyin o'sha qiziqish qolmagandan keyin tushmay ham qo'ygan paytlarimiz bo'lgan. Hozir odam sog'inmoqda endi. Yevropada unaqa emas, Gollandiyada unaqa emas. Shu sharoitlari dahshat Malayziyani. Agar kimdakim o'qishga borsa yoki o'qishda уже bo'lsa, men gapimni tasdiqlaydi, vabshe dahshat. Qisqasi maza qilib o'qiydigan davlat. Xo'p, keyin ko'p berilgan savollardan bittasi yana albatta ishlash masalasi. Malayziyada ishlash to'g'risi mumkin emas, qonunan studentlar ishlash mumkin emas. No, baribir o'zbekchilik ishlagan paytlarimiz ham bo'lgan. Prosta ishlaganda qanaqa muammo bo'lar? Muammo emas. Endi o'zingizni masalan sal kamsitilgandek his qilasiz. Menda shunaqa bo'lgan, chunki masalan ofitsiant bo'lib ishlaganman, barmen bo'lib ishlaganman-da. Men bilan bir xil qotgan local, o'sha mahalliy malay, o'sha bola
Masalan 10 euro yoki 15 euro olsa, men 5-6 olardim de, u 2 barobar ko'p olardi. 2 barobar, 3 barobar ko'p olardi, ammo men shu bir xil ish qilmay yoki undan ko'p ish qilmay, shu lekin kamroq olardim. Shu biladi, shu malay, shu ish beruvchilar biladi, studentlarga ishlash mumkin emas, shuning uchun kam etadi. No qaraysiz, boshqa shansi yo'q, xop deb ishlaysiz. Endi o'sha payt shunaqa paytlar bo'lgan. No, hozir bilmadim, qonun o'zgardimi yo'qmi karantindan keyin. Hali ham o'sha-o'shadir, yana bilmadim. O'zgargan bo'lsa zo'r. Atak qonunan mag'azida ishlash mumkin emas. Agar qanaqadir universitet tomonidan ishlamoqchi bo'lsangiz, ko'p o'zbek studentlari tanishlarim universitet o'zida ishlardi, ichida. Universitet ruxsat beradi, universitet ichida ishlasangiz ham normal to'p qo'yasiz. Buna qilsangiz bo'ladi. Atak ko'chada ishlash uchun ruxsat olish kerak, bir nima ishlari bor, unisini to'g'risini qiziqib ham ko'rmaganman. Atak ishlash mumkin emas. Yana bitta Malayziyaning afzalliklaridan sayohat qilish. Zerikdingizmi? Ketdingiz ostrovga. Ana 1000 nechta ostrovlari bor Malayziyada. Oho, uni 3 yil o'qisangiz, 10tasiga borsangiz katta gap. Vabshe maza qilasizlar. Zerikdinglar, dam oladigan joylari ko'p. Bemalol aylanib kelsangiz bo'ladi. Malayziyadan zeriksangiz, Singapurga chiqsangiz bo'ladi. Tailand bor, Filippin bor, Vietnam bor, atrofidagi davlatlar. Endi cho'nchiga qarab dam olasizlar. Atak dam olish masalasida o'qib, yashab, ishlab, dam olib anaqa Malayziyada yashasa bo'ladi. Student bo'lib turib bu narsalarni qilish vabshe boshqacha taassurot beradi. To'g'risini aytsam, men haqiqiy o'sha hayotda shu Malayziyada o'rganganman, student bo'lib turib, to'g'risi. Birinchi marta chetga chiqqan davlatman Malayziya bo'lgan, ancha yil oldim. Qanaqadir pog'ona, masalan, o'sha paytda men Amerikaga borganimda, yo Kanadaga topshirganimda, yo boshqasiga topshirganimda qiynalib qolishim mumkin edi. Malayziya menga zo'r o'sha lestnitsa, ya'ni boshlanish anaqani zo'r o'tib bergan men hayotimda. Kimda kim agar qiziqayotgan bo'lsa, Malayziyaga o'qishni topshiringlar, hali maza qilib o'qib yashab kelasizlar, dam olib, ishlab, endi ishlasanglar. Xullas Malayziyani hamma narsasi menga yoqadi, to'g'risini aytsam. Afsuslanmayman o'qiganimdan, 3 yil umrim o'sha yerda o'tganidan afsuslanmayman. Bitta narsasida afsuslanishim mumkin. Men o'zim ma'nu personal anaqam, shaxsiy xarakterimda menga qish fasli yoqadi. Malayziyada qish yo'q. Faqat yomg'ir, suv bo'ladi. Endi tropik zona shunaqa. A menga qish yoqadi. Snowboarding, leisure, mana shunaqa narsalarni yaxshi ko'raman shu uchun. Xo'p, hozircha shular Malayziya to'g'risida. Agar savolingiz bo'lsa, bemalol yozib qoldiringlar. Instagramim bor, Telegramim bor. Telegramim Otabek Sadirov Lekker. Instagramim Otabek Sadirov Dutch. Bemalol yozib qoldirsanglar bo'ladi savolingizlarni, xudo xolisa. Libboy temada o'qish, ishlash, Yevropa, Osiyo. Xudo xolisa bilsam, albatta javob beraman, yordam beraman. Kanalimga obuna bo'linglar, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, xudo xolisa. Keyingi epizodda ko'rishguncha salomat bo'linglar.